oyi labbay akamga nima bo'lyapti o'g'lim o'n besh yoshda yuqori sinfga o'tganligi sababli men unga kompyuter olib bergandim shundan boshlab hammasi o'zgarib ketdi xonasidan umuman chiqmaydi dars tayyorlamaydi ertalabdan kechgacha kompyuterni oldida o'tiradi hatto man bilan munosabati ham umuman o'zgarib ketgan o'g'lim haliyam uxlab yotibsanmi tur turaqol maktabingga kechga qolasan e hamma yoqni yoyib tashlabsanku sardor tur bo'laqol yeah <sighs> sardor turdingmi sardor bu nima qilganing maktabga kechga qolasan deyapman ey bolam eshityapsanmi meni bormayman o'sha o'qishga nimalar deyapsan qanaqa qilib o'qishga bormasdan bo'lish mumkin yig'ishtir o'yiningni sardor men senga gapiryapman eshityapsanmi meni yoqmayotgan bo'lsam chiqib ketaman nima sardor hayronman gaplashib ko'rdim tushuntirdim umuman olib qo'yishni iloji yo'q o'yinni to'xtatib qo'yishni ham iloji yo'q chunki atrof muhitda hamma bolalar o'yin o'ynaydi meni eshitmayapti u ko'proq qanaqa o'yinlar o'ynaydi o'g'ligiz o'yinlarni hammasi qonli o'yinlar otish o'ldirish bu holat kompyuter olib berganigiz olib berishingiz bilan boshlandimi yoki undan sal oldinroq bo'lganmidi yoki kompyuter olib berganingizdan keyin bir ikki oy o'tib boshlandimi ya'ni manga aniqroq muddatini ayta olasizmi qachon boshlanganini qachondan beri kuzatilyapti o'g'linizda shunaqa holatlar aynan kompyuter olib berishingiz bilan shunaqa bo'ldimi yo'q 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 avvallari juda ham yaxshi edi man ishxonadan kelgunimga qadar ovqatlar pishirib tayyor qilib qo'yarddim xo'jayinim olamdan o'tganlar yolg'iz o'zim ikki farzandni tarbiya qilaman bir o'g'il bir qiz hech kimdan kam bo'lmasin bolalarini o'rtoqlarini oldida uyalib qolmasin deb kompyuter olib bergandim undan keyin internet o'rnatib berdim shu chamasi shu internet o'rnatganimdan keyin bir bu, tariklen, unge, unge, unge bir ikki oylarni ichida boshlandi bu hodisa sekin astalik bilan boshida men unga uncha ham e'tibor bermadim mayli bir soat o'ynadi ikki soat o'ynadi man haqiqatdan e'tibor bermadim hamma ishni qilayotgani uchun mayli ozgina o'ynasa o'ynasin degan ruxsatni berdim o'zim tomondan sekin astalik bilan bu o'yinga kirishib ketdi bugungi kunga kelib hozir е ko'zi ochilgandan kompyuterda o'tiradi to kechgacha hech kimni eshitmaydi ayniqsa meni men, men uni nazarida juda katta dushmaniga aylanganman ya'ni siz bilan munosabati o'zgargan juda yam o'zgargan <sharp> singlisi bilan qanaqa munosabati aka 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 oy qolgin sandeb o'ldimi tiqilaveradi hamma yoqqa singlisini eshitadi eshitadi lekin unga ham juda ham jahldor bo'lib qolganda oldingichalik o'tirib gaplashib nima yordam kerak kelmasang yordam berib yordam degan mana bu nima deydi akalik g'amxo'rligi yo'qda hozir maktabda do'stlari bormi do'stlari bor ku lekin hech do'stlari haqida bizga og'iz ochmaydi do'stlar deyolmayman endi o'rtoqlari deb aytaman do'stlari haqida bizga gapirmaydi umuman ha sizni tushundim o'g'lingiz bilan gaplashishni ilojisi bormi ya'ni o'g'lingiz kela oladimi bu yoqqa bilmadim ya'ni psixologga olib kelaman desangiz juda ham qattiq qarshilik ko'rsatmaydimi meni umuman eshitmayapti meni aytganimni ham qilmayapti chunki bu o'yinga mubtalo bo'lib qolish bu ham bitta kasallik hisoblanadi o'yinga qaram bo'lib qolish degan holat bor psixologiyada bu ham juda yam nojo'ya holat hisoblanadi buni oldini olmasa bu kelajakda boshqa narsalarga bog'lanib qolish chaqirishi mumkin ya'ni insonni ongi psixikasi o'rganib qoladi biron bir narsaga qaram bo'lib qolishga va bu oddiy o'yindan boshlanadi va kelajakdagi hayotiga xalaqit berishi mumkin bu holat shu sabab o'g'lingiz bilan gaplashib ko'rishim kerak mayli men harakat qilaman assalomu alaykum oyi yaxshi keldizmi vaalaykum assalom rahmat yaxshiman ovqat yedinglarmi ha yedik yaxshi akang qayerda uydalar sizga ham ovqat sozib beraymi yeysizmi yo'q yo'q shart emas rahmat qizim ha oyi o'tir odina akangni psixologga borishga ko'ndirib bersang senga yo'q demaydi bir gaplashib ko'r baqirib bersalarchi yo'g'e senga nega baqiradi iltimos bir urinib ko'r senga hech ham yo'q demaganku jon qizim ho'pmi hap Rahmad sardor o'zizni xohishingiz bilan keldigizmi yoki oyingizni majburlaganlari uchunmi e to'g'risini aytsam singlim aytganim uchun keldim а tak kelmasdim nima deb o'ylaysiz bu yoqqa oyigiz jo'natganlaridan jo'natganlarini sababi nimada bilmadim o'zlaridan so'rashgan oyigizni gaplariga qaraganda juda ham o'yinlarga kompyuter o'yinlariga berilib ketibsiz siz qanaqa munosabatda siz qo'shilasizmi bu fikrlariga rostdan berilib ketganmisiz yoki Siz fikringizcha unaqa emasmi ha berilib ketganman ko'p kompyuter o'ynayman sababi en nimalar his qilasiz kompyuter o'ynaganingizda boshida endi kompyuterdan unumli foydalanardim, shu internetga kirib ishlar qilardim. hozir esa o'zimni chalg'itish uhim kerak Ha, nimadan chalg'itmoqchisiz o'zingizni nima desam shu oyimdan shubhalanyapmanda oyingizni nimalaridan shubhalanyapsiz ya'ni ochiqroq aytsiz. ho'p ochib aytaman <laughs> Canum. ha kirib oldim rahmat ha ho'p kun uchun rahmat sovg'a uchun ham katta rahmat ah. ertag gaplashamiz maylimi endi baribir hammada shubha bo'ladiku uyda ham yurganda telefonni olib hingir hingir u yoqqa o'tarilar bu yoqqa o'tadilar o'shandan chalg'isish uchun kompyutero'nayman oyinizni bu qilayotgan harakatlari sizga yoqmayapti to'g'rimi sababi yoqmayotganini sababi sababi endi bilinib turibdi kimdir topib olganlar yo bilmadim hattoki kimnidir topgan bo'lsalar ham kimlar bilandir gaplashayotgan bo'lsalar ham nimaga bu sizni jig'izga tegyapti yoki nimaga bu sizni g'ashingizni keltiryapti g'alatiku baribir ayol kishi endi unaqa ish qilish oyigiz bilishimcha ancha yildan beri yolg'izlar to'g'rimi undan keyin turmush qurishga haqlari bor yoki sizni fikringizcha yo'qmi haqlari yo'q haqlari borligka bor lekin u manga yoqmaydi qanaqa qilib man begona erkak bilan birga yo'q yashaolmayman man o'shaning uchun man jahlim chiqqandan o'zimni nima desa bo'ladi chalg'itish <laughs> demak sizni fikringizcha oyingiz turmushga chiqishga haqlari yo'q va sizni sizlarni oilanglarga qanaqadir boshqa begina erkakni qo'shishlariga haqlari yo'q ya'ni bu bo'lishi kerak emas lekin vaqti soati keladi siz uylanib oilangiz bilan bo'lib ketasiz singlingiz turmushga chiqib o'zini oilasi bilan bo'lib ketadi shunda oyingiz yolg'iz qolsalar unda yoshlari ham katta bo'lib qolgan bo'ladi va shaxsiy hayotlarini qurishlari yana ham qiyinlashadi unda yolg'iz qolishlariga qanaqa qaraysiz ya'ni rozimisiz yolg'iz qolmayglar chunki men baribir uylanganimdan keyin bitta uyda yashayman. siz juftingiz bilan hayotingizni munosabatingizni qurasiz ularchi ular yolg'iz bo'ladilarmi bo'lsa bo'lmasala qanaqa qanaqa boshqa erkak bilan bitta erkak bilan aniq qilib turib juft bo'lib turib boshqasi bilan lekin dadingiz vafot etganlar Dadingiz vafot etganlar bu dunyoda boshqa yo'qlar adamni o'rnlarini hech kim bosish bosishni xohlamayman u lekin keladigan inson sizga dada bo'lib kelishi shart emas-ku, uni unga oyingizni turmush o'rtoqlari sifatida qarash ya'ni qarolmaysizmi yo'q yeah. qanaqa qilib qarash mumkin begona erkak buyoqdan bu yoqqa o'tsa qanaqa demak sizni eng qiynayotgan narsa uyingizga begona insonni kirishi hmm. bu ketishda işte, aniq kirib oladi uylanib yeah. o'zini uyiga olib ketsachi yo unga yo'l qo'ymayman lekin demak unisiga ham bunisiga ham ko'nmaysiz oyingizni o'zingiz uchun saqlab qo'ymoqchisiz ha shunaqa bo'ldimi rahmat maslahatlaringiz uchun shoshiyotandim o'g'lim bilan gaplasha oldingizmi ha o'g'lingiz bilan gaplasha oldim biroz dardini ochgandek bo'ldi o'g'lingizni siz bilan munosabatini buzilgani sababi hayotingizda kimdir bor ekani ya'ni shaxsiy uh hayotingizni -huh. qandaydir uh o'zgarishlar bor ekan shuni sizni o'zingizdan ham eshitsam keyin men ham o'zimni xulosamni aytardim o'zim bankda ishlayman bir inson bilan tanishganman uchrashib turamiz onda sonda uh -huh. lekin munosabatlarimiz qanchalik jiddiyligini bilmayman o'zim hali uh -huh. bir to'xtamga kelganim like, yo'q shuning uchun bolalarga bu haqida gapirmagan edim uh hali -huh. o'zim bir to'xtamda emasman chunki uh sizga hozir ayta oladigan gapim shu xolos qarang bolalaringizga hali o'zingiz bir to'xtamga kelmagan bo'lsangiz va munosabatlaringiz jiddiy yoki jiddiy emasligini bilmayotgan bo'lsangiz to'g'ri shaxsiy hayotingiz va shaxsiy hayotingizni qurishingiz bu siz sizni to'la haqqingiz bor chunki hech kimni hech kimga to'sqinlik qilishiga va ayniqsa farzandlarni bunga qarshi chiqishi bu o'zi aslida noto'g'ri ish lekin hali bir to'xtamga kelmagan bo'lsangiz bu narsani balkim farzandlarni ko'zini o'ngida bo'lmagani yaxshimidi o'g'lingizni aytishiga qaraganda inson sizni padezd oldigacha ya'ni uyni eshigini tagigacha kuzatib tashlab ketar ekan va bu narsa qo'shnilar o'zi balkondan ko'rar ekan qo'shnilar ko'rar ekan va siz uchun agar qanaqaqilib tushuntirsam ekan sizga mana shu begona inson sizni ertaga xafa qilib qo'yishidan qo'rqyapti yoki qo'shnilarni orasida gap so'z bo'lib sizni obro'yingiz to'kilib qolishidan qo'rqyapti va buni sizni rashk qilyapman deb ochiqchasiga ayta olmagani uchun yashirin agressiya paydo bo'lib u bor agressiyasini bor jahlini bor alamini mana shu o'yinlarda o'sha qonli o'yinlarni o'ynab turib bor agressiyasini chiqaryapti sizga beradigan maslahatim o'g'lingiz bilan qiz bola ko'maydi tushunadi lekin qizingiz bilan ham gaplashib bo'lganingiz ma'qul lekin o'g'lingizni alohida o'tqazib olib unga qanaqadir do'stona munosabatda bo'lib ya'ni yuqoridan kelmasdan tengma teng u bilan uni ham oilamizni kattasisan san oilamizni erkagisansan mana shunaqa jarayonlar uni yoshiga moslatib to'g'ri ochuvchasiga aytmaysiz mana shunaqa jarayonlar yuz bermoqda man ham shaxsiy hayotimni qurishga haqqim bor lekin hali bir to'xtamga kelmaganim uchun sizlarga sizlar bilan tanishtirmadim yoki sizlarga hali ovozasini chiqarmadim lekin bir to'xtamga kelishimiz bilan hal qilishimiz bilan albatta sizlarga ham aytamiz va boshqalarga ham bu narsani ma'lum qilamiz ya'ni yashiringicha qolib ketmaydi faqatgina kattalar hal qilib olguncha sizlar aralashib turmaganinglar ma'qul aralashmaganinglar ma'qul deb o'g'iz bilan tushuntirsangiz chiroyli qilib do'stona munosabati buyruq ohangida emas urush janjal yoki bir narsalarni talab qilish ohangida emas shunchaki uni ham shaxsligini inobatga olib turib unga bildirib bu narsani sizni uni fikri qiziqtirishini bildirib turib ya'ni hurmat qilib aytib qo'yganingiz ma'qulmikan deymanda mayli ya'ni asosiy muammo chiqayotganini sababi mana shunda ya'ni bu yoshda bilasiz o'smirlar va ayniqsa o'g'il bolalar juda judayam o'zgaruvchan beqaror bo'lib qoladi ularni xarakteri chunki ularni organizmida ham gormonal o'zgarishlar juda yam jumbushga kelib o'zgarayotgan bo'ladi ya'ni pereсtroykа qayta qurilyapti ularni organizmi ular endi yosh boladan katta odamga aylanishyapti o'zini o'zi bunaqa paytda boshqara olmaydi o'zini xarakterini o'zi tushunmaydi chunki ular o'zini tanishni endi o'rganyapti va o'smir payti insonda biroz xudbunlik hudbun, bor ya'ni inson birinchi navbatda o'zini ehtiyojlarini o'zini menini o'zini his tuyg'ularini o'rganib o'shalarga tayanib yashaydi xuddi boshqa atrofdagilar boshqa hech narsaga haqqi yo'qdek ya'ni ularga shunaqa tuyuladi men haqman atrofdagilar meni tushunmayapti bittagina to'g'ri fikri bor u ham bo'lsa maniki shunaqa юношекий максимализм ya'ni o'smirlik maksimalizmi deyiladi bu narsa ular uchun dunyo oq va qora rangda o'rtadagi rangi yo'q ha bor yo'q bor to'g'ri bor noto'g'ri bor mm hozircha -hmm. ularda egiluvchanlik yo'q lekin biz ota onalarni vazifasi bularda mana shu egiluvchanlikni hayotga moslashuvchanlikni o'zini fikridan tashqari boshqalarni ham fikri borligini va bu fikrlar bilan hisoblashish kerakligini o'rgatishimiz kerak bo'ladi yumshoqlik bilan ularni ham inobatga olgan holda tushuntirsangiz u o'g'lingiz albatta tushunadi chunki aslida yomon <laughs> yoki agressiv bola emas u shunchaki hozir <laughs> o'zini tuyg'ularini <laughs> o'zi tushunmayapti ya'ni boshqara olmayapti hop gaplashib ko'raman rahmat sizga yo'q chiqolmayman ko'proq vaqtni bolalarim bilan o'tkazyapman menimcha munosabatlarimizni to'xtatishimiz kerak sizni o'z oilangiz bor ularni nafratiga qolishni istamayman xayr